Mana yangi soliq inspeksiyasining ko'rinishi. Eskisini buzilgandan keyin ancha ichkariroq kirgizib qurildi. Mana yo'llar ham hozir birinchi shu stejka shu betonga o'xshatib quyiladi. Bunaqa narsa. Mana shu tekislanadi va ustidan keyin ikki sloy asfalt yotqiziladi. Tayyorgarlik boshlanyapti mana yerda. Texnikalar ishlayapti. Mana bu yerda Yubileyni Express Market ochilgan, ya'ni mini market. Mini marketda kattarog'i, supermarketdan sal kichikroq bo'lgan. Ishlayapti, lekin yaxshi ish bo'lyapti. Eski Yubileynini o'rniga Denim savdo markazi bo'lgan, nima bo'ladi? Keyin mana bu ko'rib turganlaringiz, qoziqlar bular qoqiladi hammasi. Ya'ni ko'prik boshqatdan qilinyapti, shu Denov arg'ini sudagi ko'prik. Shuna qo'yib chiqilyapti, keyin hammasi o'sha qora mazid bo'lgan joylarigacha qoqib chiqiladi. Bitgandan keyin ham xudo xohlasa bir ko'rsataman. Mana shunday bozorni yonida Detski Mer Dallas o'z joyida turibdi. Chorsu savdo markazi hammasi o'z joyida hozircha. Shunday ishlar avjida. Shahkinetator diyonlari ham polni asfalt 90% asfalt bo'ldi o'sha taraflarim, ko'prikda u taraflari ham. Qolganlari ham davom etyapti asfalt ishlari.